2026-yil 27-yanvar do'stlar. Xudo xolasa bizning o'rik bog'imiz marjon o'rik, ertak o'rik. Xudo xolasa abres ishlarini boshladik. Batta shamol qattiq bo'ladi, shuning sababiga shoxini kamroq qo'yish kerak, mevasi zaharlanib qoladi. Mana ichidagini olamiz. Ichiga o'suvchini olib tashlaymiz. Kasasimon bo'ladi. Mana shaxlari ko'p. Mana xuddi shunaqa qilib olganimizdan keyin ularni olib, mana yangi novdadan ichiga o'sganini olib tashlaymiz. Mana 40 ga qo'yib turib, mana xuddi shunaqa qilib kesilaveradi. Mana orasi ochiladi. O'rik 50 kilo emas, 25 kilo yuk olaylik, yirik yuk olaylik. Yetkazilmaydi, ko'p bo'lsa, shoxi ham ko'p bo'lsa yetkazilmaydi. Mana ichiga ketganlik nima qilib turib, mana qo'yib kesamiz. Bu mevani ko'ringlar do'stlar. Eng ertaki o'rik, 4 xil 5 xil navlarimiz bor bu yerda. Mana shunaqa qilib abreski ishlarini boshlaganmiz. Do'stlar, tabiiy o'rik sharbati o'zimiz tabiiy uyda tayyorlaganmiz do'stlar. Yurakka davo. Mana xudo xolasa o'rik so'k ichaman deganlar ham kelaverasa 30 xiltada kompotini qilib qo'yganmiz. Yurakka davo. Mana bismillahirrohmanirrohim. O'ta mazza do'stlar. Do'stlar, xuddi shunaqa qilib mana abreski ishlarini qilib ochib qilyapmiz. Mana ko'rsatib qo'ying qilgan ishlarimizni. Mana xuddi shunaqa qilamiz. Xudo xolasa o'rigimiz yaxshi bo'ladi. Tagiga go'ng solishdan boshlaymiz. Mehnatdagi rak bosib qo'yamiz do'stlar, sog' bo'linglar.